وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِي قَلْبًا Kim Allohga iymon keltirsa, u zot uning qalbini to'g'ri yo'lga hidoyat qilar. Alloh hidoyat qilsa, ina inson to'g'ri yo'lda bo'ladi. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlik. Bugungi suhbatimizning mavzusi g'am tashvish, istirob, qalbni xotirjam bo'lmasligi, qalqib turishligi. Endi insonni uyqu yengadi. Uyqu kuchli. Uyquni nima ketkazadi? G'am, qayg'u, tashvish. Demak, Alloh taolaning eng kuchli qo'shini bu g'am, qayg'u, tashvish bo'ldi. Insonni doim qalbini istirobga tushib turishligini yana bitta sababi insonni qalbi iymondan bo'shligi hamda qazoi qadarga bo'lgan e'tiqodini sustligi. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatul muttaqin. Assalotu vassalamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم أي مؤمنلار agar Allohdan qo'rqsangizlar sizlar uchun haq bilan nohaqni ajratadigan hidoyat ato qilur va yomonlik gunohlaringizni o'chirib sizlarni mag'firat qilur Alloh ulug' fazli marhamat sohibidir. Har bitta odam o'zi nima oqu, nima qora yaxshi biladi. Nima yaxshi-yu, nima yomon biladi. Shunday deb o'ylaydi o'zi haqida. Hamma o'zi oq-qorani bilaman, yaxshi yomonni ajrataman deydi. Haqiqatan ham shundaymi? Quyida o'qilgan oyat karimaga quloq soladigan bo'lsak, hamma ham bilolmas ekan. Ya'ni hamma o'zi to'g'ri deb bilgan ishi to'g'ri bo'lmas ekan. Hamma noto'g'ri, xato degan narsasi xato bo'lmas ekan. To'g'ri nima? Alloh nimani to'g'ri desa, shu to'g'ri. Noto'g'ri nima? Alloh nimani noto'g'ri desa, shu narsa noto'g'ri. Alloh taolay aytayaptiki, "Ey iymon keltirganlar, agar Allohdan qo'rqsangizlar, sizlar uchun haq bilan nohaqni ajratadigan hidoyatni ato qilar." Demak, Alloh taolo hidoyat bersa, ina inson qaysi narsa haq u qaysi narsa nohaq farqiga boradi. Alloh tomonidan hidoyat olganlargina nima haq u nima nohaq uni yaxshi biladi. Va man yu'min billahi yahdi qalba. Kim Allohga iymon keltirsa, u zot uning qalbini to'g'ri yo'lga hidoyat qilar. Alloh hidoyat qilsa, ina inson to'g'ri yo'lda bo'ladi. Va man yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlik. Bugungi suhbatimizning mavzusi g'am tashvish, istirob, qalbni xotirjam bo'lmasligi, qalqib turishligi. Ya'ni shunday bir dardki, yer yuzida yashayotgan odamlarda 100 tadan 10 tasida mana shu kasal albatta bor. Ehtimol ko'prog'ida bor. Lekin shu kasalga chalinganligini bilmaydi, tabibga borib tashxis qilib shunaqa kasali borligini aniqlashlikka vaqti yoki fahmi yetmaydi. Insonlarda qalbidagi vahima, qo'rquv, xavotir, har xil gaplarni, har xil xabarlarni eshitgan paytda qalbining istirobga tushishligi, xotirjam, sakinatli bo'lmasligi. Alloh taolam bu dard 10% emas, undan ko'proq odamda bo'lsa kerak. Qur'oni Karim va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnat saniyalarida mana shu kasalni sabablari hamda uni hal qilishlikni yo'llari ko'rsatilgan. Hozirgi kunda yashayotgan odamlarni mana aytib o'tdik, juda ko'pchiligi mana shu qalbidagi qo'rquv, xavotir, g'am, qayg'u tufayli o'zini yelkasidagi vojiblarni bajara olmayotganligini, hayotdan umidsizlikka tushayotganligi, hayotidan tushkunlikka tushib ketayotganligini ko'ramiz. Buni sababi nima? Bu xoh dunyosi to'lib toshgan odam bo'lsin, xoh bir faqir odam bo'lsin, farqi yo'q. Mana shu xavotir, bu yerga aytgan qalqishlik juda ko'pchiligimizni qalbimizda bor. Va xususan bu qalqishlik yana ziyoda bo'ladi qachon? Bizni ko'nglimizga yoqmaydigan bir xabarni eshitib qolsak, yo bir qandaydir mish-mish gapni eshitgan paytda bu yerga qo'rquv yana ham ziyoda bo'lib ketadi.
Bu nasıl insanlığı? Hayatını harap gelendirdi. Hayatına bir şirinlik ketkizdi. Hazır ki zamanı bir tatbikatlarına karaganda bana yer yüzüde adamlarda yaşayanların 10% bana şu kalkışlık kesilgen. Havatırdıken kesilgen. Stres deyimiz yani bizi tılda. Ana, sabdara kulaysak şu streske çalıkkan adamlar. Stres ne mi? Daim bir asabı tarayın. Bir de gap yapırsan kem, iki de yapırsan köp. Bir yarımda gap yok. Meni tinch qo'y. Hatta özünü bola chaqasini ozgina shovqinini erkalashini ko'tara olmaydi. Meni tinch qo'y. Meni tinch qo'y. Har yili yer yuzida yashayotgan odamlar ichidan 80 mingga yaqini bo'shi statistika ekan. O'zini osib o'ldirar ekan. O'zini o'zi o'ldirar ekanki, hayotdan to'yganligidan, umidsizlikka tushganligidan, hayotda umidi qolmaganligidan. Shayton shunday bir lainki İnsanlığı bana şu naumit kılıçdaki ki haris bol oladı. Amir-ül Mu'minin Ali ibn Abi Talib kerramallahu başkadan soruştu. Men aşaddu cümdillah. Allah'ın askerlerinin içindeki en şiddetlisi, kuvvetlisi kaysa. Ali raziyallahu anh'a cevap verip tağ dedi. Sonra dedi ki tağını temir keserdi dedi. Demek temir güçlü koşun. Şimdi temirde ot eritedi. Demek ot güçlü. Otunu su uçuradı. Demek su güçlü. Suunu bulut götüradı. Demek bulut güçlü. Bulutunu şamal haydiydi. Demek şamal güçlü. Şimdi şamal insan şamalın özünün faydası gibi burun işletedi. Yelkenli kemalarından kemalarını haydetedi. Demek insan güçlü. Şimdi insanını uyku yengedi. Uyku güçlü. Uyqunu nima ketkizadi? G'am, qayg'u, tashvish. Demek Alloh taoloning eng kuchli qo'shini bu g'am, qayg'u, tashvish bo'ldi. Zamonamizda keng tarqagan mana shu istirob, xavfu xatar, qalqishlikni sabablari quyidagilar. Birinchidan, soddaroq qilib aytsak, qachon qalbimiz xotirjam, asabimiz tarang bo'lmay, burada körgende bir huluk şuvalı bilen kütü olamız. Kaçan. Nime sebepten bana şu narsala payda bulan adamlarda hayatı da. Elbette bu narsa, böyle stres de gelen narsa. İmanlı adamlarda kamra uçuruyordu o imansızlardan göre. Ha, Allah'dan da koyardı şuradan kete oradı. Bana şu kalkışlık, ıstırap, gam, taşvişti birinci sebep. Estaizu billah. وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ظَنْكَنْ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اَعْمَى Kim benim islatmamdan yüz ögürse, bas. Elbette onun için tang, baksız hayat bulur. Ve biz buna kıyamet günü de kör halde tırıldırırmız. Birinci sebep, insanda kalbi taskin tapıp hatırcam yaşamasını, birinci sebebi imandan yüz ögürgenliği. Allah Teala ayeti yaptı. Meni zikrimden yüz ögürse, meni ulgulaşlıydan uzağa bosa, onu hayatı tang, baksız boladı deb ayeti yaptı. Yani onu kembağal oladı, kasal oladı değil mi yaptı? Allah'tan yüz ögürgen adamı hayatı hiç kaçan şirin bu miydi? Çünkü insanda baksız kıladığın birinci nesi? Küfür. Baksız kıladığın birinci nesi? Allah'ta zikirden uzağa buluşluydu. İkinciden. İnsonni qalbini mana shunday istirob bilan turishligi gunohlarni ko'p qilishligi. Bu hadis Oisha roziyallohu anhadan rivoyat qilinadi. Imom Ahmad sahihlarda keltirgan. Qala nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Iza kasrat zunubul abdi va lam yakun lahu ma yukaffiruha min al-amal, ibtalahu Allahu azza va jalla bil hazni, balki bil huzni liyukaffiruha anhu." Imom Ahmad rivoyat. Qarang. Agar bir bandaning gunohlari ko'paysa va mana shu gunohlarini kafforat qiladigan boshqa savobli amallar bo'lmasa, Alloh taolo bu bandani g'am qayg'u bilan balolab qo'yadi. Gunohlaridan tozalanishligi uchun. Tushunalingmi? Agar bir bandaning gunohlari ko'paysa va mana shu gunohlarini kafforat qiladigan boshqa savobli amallar bo'lmasa, Alloh taolo bu bandani g'am qayg'u bilan balolab qo'yadi.
günahlardan tozalanmalıydı üçün. Demek mana şu gamga kirayotganligi mo'minda özü Allah'ın merhameti bo'lyapti. Çünkü tövbe qilmayapti o'da, günahlara kafarat bo'lishligi uchun, namaz o'qimayapti o'da, yuvilishligi uchun, sadaqa qilmayapti o'da, ibodat qilmayapti o'da. Günah ko'payib ketdi Alloh taolo nima balodi berib qo'yar ekan? G'am, qayg'u, tashvish. Pul yo'qligida o'zi bir g'am edi. Shart to'satdan kelib qoldi. Yana o'shuncha g'am nima bo'ldi? Yo'g'idi ham g'am edi. Keluvdi ham nima bo'ldi? G'am bo'ldi. Siz bilan biz yelkamizda g'ami tashvish ozroq bo'lishligi uchun birodarlar, savob amallarni ko'proq qilaylikki, qilgan xatolarimizni yuvib tursin, bizni g'ami tashvish bilan Alloh taolo balolashlikka hojat qolmasin. Shuning uchun haqiqatan qarasangiz, namoz o'qiydigan, masjidga keladigan, Allohning zikrida qatnashadigan kishilarni qarasangiz, g'am tashvishi shu ishni qilmayotganlardan ko'ra chandon-chandon oz bo'ladi. Allohdan deb qo'yadi. Bitta ma'ruzani eshitadida qalbi yumshab, bir hafta ezib turgan yelkasini g'ami nima bo'ladi? To'g'ri aytdi domla, haqiqatan shunaqa deydi. Insonni doim qalbini istirobga tushib turishligini yana bitta sababi insonni qalbi iymondan bo'shligi hamda qazoi qadarga bo'lgan e'tiqodini sustligi. Ya'ni ma sha'allohu kana va ma lam yasha. Alloh nimani xolagan bo'lsa bo'ldi, nimani xolamagan esa bo'lmadi degan e'tiqodda mustahkam odam bir ish bo'lgandan keyin har qancha musibatli bo'lsin, har qancha bir og'ir bo'lsa nima deydi? Demak, Alloh shuni xolagan ekan. Mana bu bo'ldi deydi. Endi biz rozi bo'lsak ajr olamiz, gunohlarimiz yuviladi, undan kattaroq Alloh taolo mukofot beradi deydi. Endi qazoi qadarga iymoni yo'q odamchi. Va, o'shunda mana qilganimda mana bo'lardi. O'shunda shunday qilib qo'ymaganimda mana bo'lmas edi. Insonning qalbi nimaga bir ishda qalqib turadi? Nimaga g'am tashvish bilan yashaydi? Shuni sabablarini ko'ryapmiz. Uchta sababni aytdik. Allohni zikridan uzoq bo'lganligi, gunohlarning ko'pligi hamda Allohga bo'lgan iymoni, qazoi qadarga bo'lgan iymonni zaif bo'lgan odamlar qalbi doim istirofda qalqib turishlikda bo'ladi. Insonni mana shu tang holatga tushiradigan sabablarning yana bittasi iqtisodiy holati. Pul yo'q. Ish yo'q. Qilay deb chiqadi ko'chaga o'g'il bola, ish topa olmayapti. Yoki ishlasa pulini berishmayapti. O'sha ishni qilguncha birodan qarz olgan, endi ishlab uzay desa ish bo'lmayapti, qarzi ko'p. Insonni yana ko'nglini cho'ktiradigan, qalbini qalqitib qo'yadigan, qalbini istirobga tushirib qo'yadigan, vahimaga solib qo'yadigan narsa nima bo'ldi? Qarz. Buni yechimi nima? Buni yechimi nima? Biz mana shu qarzni uzishlik uchun pul topgani chiqib mehnat qilamiz jasadimiz bilan. Sabablarni qoyim qilamiz-u va mana shu qarzni uzadigan zotdan g'ofil qolib qolamiz. Olti rez borsa mancha qolar ekan, mancha qarzni uzib boraman. Menday qilsa menday bo'lar ekan. Yo'q, taqsir. To'xtab tur. To'xtab tur. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kunlarida birida masjidga kirganlarida ansonlardan bo'lgan Abu Umoma ismli bir sahoba muhatta bir tushkunlikka tushgan holda o'tirardi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Umoma, sizga nima bo'ldi?" deb so'radi. "Ya Rasululloh, g'amlar ko'p, qarzlar ko'p. Mana shu narsalar meni qiynab qo'ydi" dedi. Dardini kimga aytayapti? Abu Umomaga otasidan ham, onasidan ham, hatto o'ziga o'zi mehribon bo'lgandan ham mehribonroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytayapti. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men deb to'shab berib qo'yganida Payg'ambarimiz bu qilgan yaxshiligi faqat Abu Umoma bilan cheklanardi. To'g'rimi? Lekin payg'ambarimiz shunday bir tavsiyani aytdilarki, o'zidan keyin keladigan, mana shu Abu Umomadan keladigan hamma ummatga, keyin keladigan hamma ummatlarga payg'ambarimiz ko'rsatmani berib qo'ydi. Ey Abu Umoma, afala uallimuka kalaman idza qultahu azhaballohu hammaka va qada anka daynaka. Ey Abu Umoma, sizga shunday bir so'zlarni o'rgataymi? Agar shu so'zlarni aytadigan bo'lsangiz, Alloh g'amlaringizni ketkizadi, qazlaringizni uzadi, ado qiladi dedi. Ya'ni quruq kalima birodarlar. Voy pul ketmaydi bunga.
Bunga aborot kerak emas. Alohida vaqt ajratishni kerak emas. Rasulullohga Alloh taolaning rahmati bo'lsin. Shunday bir duo o'rgatayman. Shu duoni o'qisiz, g'am ham ketadi. Har qancha katta bo'lmasin, Alloh taolo uchun hech narsa emas sizning g'amingiz. Va qarzingiz har qancha katta bo'lmasin, Alloh uchun hech narsa emas. Faqat ixlos bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib ochishni kerak bu duoni. Har rostla o'rgating dedi. Payg'ambarimiz nima o'rgatyapti? Shunday kalimani o'rgatayman. Agar shuni aytsangiz, Alloh hamma yo'g'ingizni hal qilib beradi. Allohga rahmat bo'lsin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Hay Rasululloh o'rgating dedi. Uzoq sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qul idza asbahta va idza amsayta." Tong ottirsiz yoki kech kirgizsiz, ya'ni ikki mahal, ertalab va kechki payt. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri rijal. Faqat iymon bilan, e'tiqod bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib, Parvardigora, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va yalqovlikdan panoh tilayman. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh tilayman. 8 ta narsa. G'am qayg'udan, ojizlik va yalqovlikdan, qo'rqoqlik va baxillikdan, qarzga yengilib qolishlikdan va odamlarda qahriga qolib ketishlikdan. Abu Umoma aytadi, Allohga qasam deydi. Shu duoni davomiy aytdim, Alloh g'amlarimni ham ketkizdi, qarzlarimni ham uzdi deydi. Biz ham bugun aytamiz asrgacha. Esimizga tushganini aytib qo'yamiz. Keyin 10 kun aytamiz, 15 kun aytamiz. U yoq bu yerda qarasa hech bir o'zgarish yo'q-da. Endi u sahobalar boshqacha aytgan ekanda. Demak, ularda ha, ular boshqacha aytgan. Ularda ishonchi payg'ambarimizning so'ziga bo'lgan ishonchi bizgidan farqi bo'lgan ekan demak. Aytinglar-chi, mana shu duoni yodlab qo'yib aytishlikka mashada o'tirganlardan kim ojiz bo'ladi? Yodlab qo'yganimiz esimizdan chiqib qoladi. Ikki mahalla ekan, ikki mahalla ekan. Inson g'am va qayg'uga kiradi. Ulamolar aytadi, g'am kelajak haqida bo'ladi. Qayg'u o'tib ketgan ishlarga bo'ladi. Qaytarib aytaman. G'am hali bo'lmagan ish haqida o'ylab turib g'amga kiradi inson. Qayg'uchi bo'lib o'tib ketgan. Qarang, ikkalasi ham yo'q hozir kunda. G'am kelajak haqidami, kelajak kelgani yo'q hali, u yo'q. Endi qayg'u nimaga? O'tmishga. U ham yo'q. Qayerga ketdi? G'ayb dunyosiga ketdi. Insonni doimiy qalbini tang qilib turadigan, istirobga, qo'rquvga, xavotirga solib turadigan sabablardan yana bittasi Alloh taoloning hidoyatidan hamda uning ibodatida istiqomatdan uzoq bo'lishlik. Insonlar ana shu o'zini hayotda qiynayotgan muammolarini hal qilishlik uchun mehnatda harakatni qilishadi, lekin o'sha mushkulalarni bergan va shu mushkulalarni ketkazadigan zotdan g'ofil qolishadi. Juma paytida klientlar keladi, "Alimo, nima deydi? Qo'shnilar yopganda men jinni savdo qolaman" deydi. Sizning g'amingizni, qayg'ingizni ketkazadigan zot u zotni rozi qiladigan ishni qiling, o'zi biladi qanaqa qilib hal qilib berishini. Va ishonaring, siz uchun yozilgan narsa adashib birovga borib qolmaydi. Bu iymonimiz bizi. Inson iymon halovatini qachon totadi? Inson iymon halovatini qachon totadi? Sen uchun yozilgan narsa adashib boshqaga ketib qolmaydi. Boshqalarga yozilgan narsa adashib senga kelib qolmaydi. Shuni tushunmaguningcha birodar, iymoning komil bo'lmaydi. Xotirjam bo'ling, rizqingiz bormi? Yashaysiz. Xotirjam bo'ling, rizqingiz bormi? Ayrilmaysiz. Endi xotirjam bo'ling, hamma yoqda 5 qilib qo'yganingizda shunda yo'qib qoladi. Kim xohlagan edi uni? Alloh subhanahu va taolo xohlagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man ja'alal hamma hamman wahida" va huwa hamul ma'ad kafahu sa'ira humumihi. Bu hadis Ibn Majohni sahlada keltirilgan Ibn Mas'uddan. G'ami yo'q odamda o'zi yo'q. Bu aqli yo'q odamda g'ami bo'lmaydi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim hamma g'amini bitta g'amga almashtirib olsa, oxirat g'amidir. Alloh boshqa hamma g'amlarini o'zining zimmasiga oladi, kifoya qiladi. Qaytaramiz. Hamma g'amni yig'ishtirib tashab,
Oxiratda g'amini birinchi o'ringa qo'ying. Alloh taolo boshqa hamma g'amingizni o'zini zimmasiga oladi. Yo ishonmaymizmi birodarlar payg'ambarimizga? Abu Umoma roziyallohu anhu ikki marta aytib qo'ydi shu duoni. Bilmayman, bir oyatdimi, bir yil aytdimi? Hamma g'ami ketdi, hamma qarzi uzildi. Ha nimaga biz ishonmaymiz? Ko'chaga chiqsa, ko'chada ko'ngilga yoqmaydigan ishlar. Tijoratiga tushsa, tijoratda bir ko'ngildagidek bo'lmayapti. Uyiga kelsa, uydagi muomala zo'r emas. Odam otilib ketadi, birodarlar. Iloji yo'q. U inson doim ruhi napraženiyada, stressda yashamaydi. O'shuning uchun osib qo'yapti 80 mingta odam yiliga yer yuzida. Endi iymonli odamchi. Ibn Qayyum rahimahulloh shunday deydi. Insonni to'rtta narsa halok qiladi. G'am, qayg'u, ochlik va uyqusizlik. Yani açlı bilan uyqusizlik yo'q. Siz bilan biz uyqumiz ham joyida, qonimiz ham to'q, ikki ob joyida. Lekin siz bilan bizni qalbimiz, ruhimiz nima yozib qo'yapti? G'am va tashvish. Siqilish. Mana shu siqilishlik siz bilan bizda bo'lmasligi uchun, shu asablarimiz tarang bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Birinchidan Alloh taoloning qazo qadariga bo'lgan iymonimiz to'liq bo'lsin. Bilaylik, inson o'zi uchun yozilgan narsa boshqa birovga adashib ketmaydi. Boshqa birovlarga yozilgan narsa adashib bunga kelib qolmaydi. Bu qazoi qadar. Iymon keltirgan odam xotirjam bo'lish kerak. Ikkinchidan Alloh subhanahu va taoloning tasbihida, tahlilida bo'lishni kerak bo'ladi. Inson Robbisidan rozi bo'lishni kerak. Rozi bo'lsangiz ham shuning uchun bo'ldi. Norozi bo'lsangiz ham bo'ldi. Sizni rozi bo'lishingiz bo'lmasligi hech narsani o'zgartirmaydi, o'tdi ketdi. Endi norozi bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz, g'amingiz ustiga g'am tushadi, siqilasiz. Rozi bo'lsangiz, Alloh taolo mukofot beradi va yo'qotgan narsangizdan kattarog'ini beradi. Agar nima qilsangiz, rozi bo'lsangiz. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkada turgan paytida majnun deyishdi mushriklar, kazzob deyishdi, kohin deyishdi, sehrgar deyishdi, xolaganini deyishdi. Payg'ambarimizning yuragi siqilardi bundan, yuragi ezilardi. Alloh taolo nima deyapti, diqqat qilinglar. Birodarlar, siz haqingizda xohlagan gapini gapirsin. Sizning ustingizda xohlagan ishini qilaman desin. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytayapti. Shak shubhasiz biz ular sizni masxara qilib aytayotgan so'zlaridan dilingiz siqilishini bilurmiz. Bandalarim dilinglari siqilayotganini men bilaman, deyapti. Muhammad alayhisalom haqida shunaqa gap gapirilgan. Muhammad alayhisalom bularni gapirayotgan gapidan, qilayotgan ishidan sizni dilingiz siqilayotganligini men bilaman, deyapti. Endi nima qiling, deyapti. Xuddi shularga o'xshab olib gap qaytaring, ularga shu o'zlariga yarasha ish qiling yoki shu fe'liga yarasha fe'l qiling dedimi? Nima deyapti? Voy parvo qilmang, deyapti. Oyatni davomini o'qiymiz. Shak shubhasiz biz sizni ular masxara qilib aytayotgan so'zlarini eshitib, siqilayotganligingizni bilamiz biz, deyapti. Bas siz Parvardigoringizga hamda aytish bilan u zotni sheriklardan poklang va sajda qiluvchilardan bo'ling. Parvo qilmang, deyapti. Siz tasbih ayting, sajda qiling, o'lim soati kelguncha ibodatda bo'ling. Ishingiz bo'lmasin ular bilan. Va'bud robbaka hatta yatiyakal yaqin. O'lim soati kelguncha, haqiqat soati kelguncha ibodat bilan shug'ullaning. Bularga parvo qilmang. Nima bo'ldi oqibati? Payg'ambarimizni jinni degan, majnun degan, kazzob deganlar payg'ambarimizni oldiga kelib turib, kechirib qo'ying deb turishdimi Makka fathida? Iymonga kelishdimi? Payg'ambarda o'g'il farzandi yo'q, bu abtar deyishganlar. Ular xor bo'lib o'lib ketdi. Ularning bolalari payg'ambarimizni o'zlarining otalaridan ko'proq yaxshi ko'rmadimi? Alloh aytayapti, ularni gapirayotgan gaplaridan yuragi siqilayotganligini biz bilib turibmiz. Lekin parvo qilmang. Tasbih ayting, sajda qiling, Allohning qulchiligini qiling, bu yog'ini bizga qo'yib bering, deyapti. Endi nima bo'lar ekan? Allohning aytgani bo'ladi. Agar siz o'ylab, fikr qilib, shuni hal qilishlikka harakat qilib, bir ta'sir o'tkaza olasangiz, mana fikr qiling. Endi sizning qo'lingizdan, ixtiyoringizdan tashqari bo'lgan narsaga mana kallangizni ovora qilmang. Bari Alloh aytgani bo'ladi, hech narsa qila olmaysiz. Mana endi 3ta mana shu bilan bizni qalqishdan, istirobdan chiqaradigan narsalarni gapirdik. Birinchisi, qazo qadariga iymon bo'lsin. Ikkinchisi, Alloh taolodan rizo bo'lsin. Uchinchisi, tasbih tahlil bo'lsin. Ibodat bilan ovora bo'lavering-da. Boshqa hammasi Allohning zimmasiga. To'rtinchisi,
Musahabatul ahyor minan nas. Odamlarni orasidan yaxshilar bilan ko'p suhbatda o'tirish kerak. Ey ona kelyapti, qo'ydi, hokim yuyimiz chiqadi, yana kerak emas gaplar gapirib qo'y. Apolonchi kelib yurib, bir gaplashib o'tiramiz, nima qilasan? Nimaga birinchi odamning suhbatidan qochyapsan? Nimaga ikkinchisiga intilyapsan? Chunki bu qalbingni eziyapti. Shuning odamlar borda vahimani gapirib, sizni ichingizni ezib mazza qiladiganlar bormi degiz keladi. Faqat yomon xabar olib yuradi. Alloh aytadi: "Wasbir nafsaka ma'allazina yad'una robbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha." Siz o'zingizni, ya'ni Muhammad alayhisalomga kimlarni o'ziga do'st tushligini o'rgatyapti. Siz o'zingizni ertayu kech Parvardigorlarining yuzini, roziligini istab, unga iltijo qiladigan zotlar bilan birga tuting. Ya'ni yaxshi odamlar bilan birga bo'ling va kimdan uzoq bo'ling. Ko'zlaringiz hayotda dunyo zinatlarini ko'zlab, ulardan o'tib, o'zga ahli dunyolarga boqmasin va biz qalbini bizni zikr qilishdan g'ofil qilib qo'ygan, havoi nafsiga ergashgan va qilar ishi isrofgarchilik bo'lgan kimsalarga itoat etmang. Odamlar ikki xil bo'ladi deyapti Alloh taolo. Ertaga kech Allohning roziligini g'ami bilan yurganlar bor. Hamda dunyoda qiladigan ishi isrofgarchilik bo'lganlar bor. Mo ikkinchi odamlarga qaramang, birinchilar bilan birga bo'ling deydi. Mana shunday bir solih insonlar bilan o'tirsangiz, boshingizga kelgan musibat har qancha katta bo'lmasin, bu vaqtinchaligini eslatishadi. Har qancha qiyin ahvolga tushmang, Alloh bir kun chiqarishini eslatishadi. Har qancha dardingiz katta bo'lmasin, Ayyub alayhissalomning darichalik emas deb qalbingizga taskin beradi. Ularni Alloh qanday najotga chiqargani eslatadi, qalbingiz taskin topadi. Endi boyaga aytgandek, ikkinchi toifa odamlar bilan bo'lsangiz, hayotingiz har qancha zo'r bo'lmasin, ularni o'lchovi bilan yuradigan bo'lsangiz, norozi bo'lavorasiz hayotingizdan. O'zi zo'r yurish-turishi, surmishingiz. Lekin dunyoda qo'ygan odamlarga ulpa top bo'lsangiz, yeta olmaysiz ularga, ishonavering. Mana mashinani olib endi xursand bo'lib turdingiz, undan keyingisini oldi ular. Endi unaqa olish kerak endi. Biz o'zimizni, hayotimizni o'zimiz achchiq qilamiz, birodalar, ulpa tanlayotib turib. Boyagi duo. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati dayni va qahri rijal. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Ibn Mas'uddan Imom Ahmad keltirgan hadis, sahih hadis. Ma asaba ahadan qat hammun wala hazanun faqol. Agar qaysi bir odamga g'ammidi, qayg'umidi yetsa, shunday desin. Allohumma inni abduk va ibnu abdika va ibnu amatika. Nasiyati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qazauk. As'aluka bi kulli ismin huwa lak, sammayta bihi nafsak, aw allamtahu ahadan min khalqik, aw anzaltahu fi kitabik, aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaibi 'indak. An taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi illa adhhab Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makana al-farah. Agar bir kishiga g'am va qayg'u yetsa, u shunday desin. Payg'ambarimiz buyuryapti. Parvardigoro, albatta men sening bandangman. Qulingning o'g'li, cho'ringning o'g'liman. Peshonam sening qo'lingda. Mening ustimda sening hukming o'tkuvchidir. Mening ustimda qazoing odildir. Sening har bir isming bilan o'zingni o'zing nomlagan yoki mahluqotlardan biriga o'zing o'rgatgan yoki o'z kitobingda tushirgan yoki o'zing huzuringda g'ayb ilmida olib qo'ygan ismlaring bilan Qur'onni qalbimning bahori, ko'ksimning nuri qilishingni, g'amim va qayg'ularimni ketkazuvchi qilishingni so'rayman desa, Alloh uning g'am qayg'ularini ketkazib, xursandchilikka almashtirib qo'yadi. Ikkita duo. Ikkita duo. Mana shu duolarni yodlab, bir marta ertalab, bir marta kechpat aytib qo'ygani, kimimiz ojizlik qilamiz. Agar shu duolarda, shu tavsiyalarda ko'rsatmalarni eshitgandan keyin ham yana siqilib, yana bo'g'ilib hayotda yashayotgan bo'lsak, biz ummati Muhammad bo'lishiga loyiq bo'lmayapmizmi-kan? Pul demayapti, vaqt demayapti, umringni sarqil demayapti. Shu duoni ishonib aytib qo'y, hamma g'amingni men ko'taraman, deyapti. Meni rozi qilishing g'amini yelkangga olgin, boshqa g'amingni o'zim kifoya qilaman, deyapti. Ishona olmaymizmi?
Sahobalardan buni eshitganlar, ya Rasululloh, buni o'rganib qo'yaylikmi deganida, ha, buni eshitgan har bir kishiga o'rganib qo'yishlik vojib bo'ladi dedi. Demak, zamonimizda keng yozilgan, yoyilib ketgan mana shu torlik, asab torligi, qalbni torligi, stress, nervniligimiz ketishini xohlasak, g'am tashvishlarimizni ko'tarilib, qarzlarimizni ketishini xohlasak, nima qilaylik ekan? Ko'proq ishlaylik ekan. Nima? Namozni qo'yib qo'yib yana bir rest qilaylik ekan o'sha restni? Yoki xoram bo'lsa ham, shu apkarmasdan sotaylik ekanmi? Birodalar, g'amni biz hal qilmaymiz. G'amni Alloh hal qiladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi tavfiq bersin. O'zi tavfiq bermasa bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Aqulu qawli hada astagfirullohi li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.